Bugün Buxoro'ya geldik. Xudo xolasa Buxoro'nun bir ajib sirli bir joyini sizga ko'rsatmoqchiman. Endi Buxoro'ni ko'pchilik kelib ko'rgan, ziyorat qilgan bu 7 tipir emas, boshqa borganda joyda syomka qilib ko'rsatamiz inshaalloh. Qani ketdik. Demak, manzilga yetish jarayonida biz Siyos Poyon qishlog'idan o'tdik. Qiziq joylari bu hozir sho'riyush jarayoni bo'lsa kerak. Hamma dalalarda suv bosib ketgan. Sovet davrida shunaqa bir manzaralarni ko'p guvoh bo'lardik, hozir ham saqlanib qolgan ekan. Demak, bu kerakli narsa. Undan keyin burilishda Hoji Qobil Ahbor Vali ziyoratgohi mana ko'rinishini ko'rdik. Qisqasi shu yo'l bilan oxiri ziyoratgohga yetib boramiz inshaalloh. Shu ziyoratgohga yaqinlashib qoldik, ancha xolasa 15-20 minut yetib boramiz. Yo'lda yo'llarzgina rasvogina bo'lib qopti. Avvalda yo'lda yaxshi edi. Inshaalloh yetib boramiz. Uzoqdan o'sha qishloqning ko'rinishi bu masjidga o'sha ziyoratgohga kirish yo'li, bu demak quduq, shundan suv olingan, tahoratgan, hozirgacha suv olinadi. O'ng tomoni masjid, chap tomoni ziyoratgoh. Masjid ko'rinishi. Hoji Qobili Ahbor masjidi ko'rinishi. Bu hovliga kirish jarayoni. Hoji Qobili Ahbor Vali. Mana qabrlari, agar yanglishmasam 7 gaz edi. Hozir imom qoraganni topamiz. Albatta buni axborotini olamiz. Mana hozircha ko'rib turinglar. Yoniga mana daraxtlar ekishdi, yangi daraxtlar, yo'llarni ta'mirlab qo'yib, chiroyli qilib mana odamlar Qur'on tilovat qilish uchun kerakli bo'lgan barcha sharoitlarni yaratib berishibdi. Xohlasa hozir qoraganni topamiz. Bu eski o'sha qadimiy masjid, masjid qabriston oldi, qabrlari oldida qurilgan. Mana devor qalinliklarini ko'ringlar. Xo'p, bu devorlar bilan qishda issiq, yozda salqin bo'ladigan bu masjidlar, ularga qo'shimcha bir isitish yoki sovutish dastgohlari shart emas. Xo'p, mana bu yerda juma namozi o'qilar ekan. Tushunishimcha mana mehrob, mehrob tomon, demak qibla bu tomonda. Inshaalloh 2 rakat nafil namozni o'qib olamiz. Ishlarni ko'ring, mana eski qadimiy ishlar qanaqa bo'lgan Buxoroda. Bu hammasi pishgan ish hisoblanadi. Masalan, bu tomondagi ishlar bilan mana oyog'imiz ostida o'sha ishlarni ko'rinishi. Endi tashqarida albatta yangi keltirilgan g'ish bor, lekin ularning ikkovining farqini ham juda yaxshi ko'rib olsa bo'ladi. Mana oldingi eski qadimiy g'ish bilan hozirgi g'ish farqini ko'rib juda ham ajratib olsa bo'ladi. Buning uchun katta bir mutaxassis bo'lish shart emas. Islobiy bir atributika, kim shu narsani nima uchun qo'yilganligini aytib bersa, kommentlarda yozinglar albatta. Menimcha faqat siz emas, birovlar uchun ham qiziq bo'ladi. Ko'ringlar, bilinglar. Qiziq narsalar juda qadimiy, qadimdan qolgan atributikalar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu manzilli makon Qo'qon tumanida joylashgan. Qo'qon tumani Buxoro viloyatining bir Navoiyga tutash tumanlardan biri. Mana shu joyda Hazrati Hoji Qobili Ahbor Valiyning muborak qabrlari joylashgan. Endi bu zotaqlarida biz gapirib o'tadigan bo'lsak, tarixiy manbalarda yozilishicha Hazrati Qobili Ahbor Vali bir rivoyatda keladiki, sahobalardan bo'lganlar, yana bir boshqa rivoyatda keladiki, tobiinlardan bo'lganlar. Juda ham bir olim inson bo'lganlar. Birinchi rivoyatda kelishicha Hazrati Qobili Ahborni kelib chiqishlari Od qabilasidan bo'lgan. Od qabilasi islom tarixidan bilamizki, baland bo'yli, keng yelkali, savroq qomat insonlar bo'lgan. Otalarining ismi Suhayl Od bo'lib, Od qabilasining sardori Marqiyo degan shaharning podshosi edi. Otalaridan keyin Mukshivali Ahd, ya'ni taxtga o'tiruvchi voris edilar.
Voyaga yetganlaridan keyin otalari nima mol dunyosi bu kishini qiziqtirmaydi. Qo'y boqish bahonasi bilan Hazrati Dovud alayhissalomga yo'liqadilar. Ana shundan keyin bu kishining hayot tarzlari o'zgaradi. Butun umrlarini Alloh yo'liga, payg'ambarlar xizmatiga bag'ishlaydilar. Hazrati Dovud alayhissalomga shogirdligiga tushib, g'orning ichida 40 kun chilla o'tirib, Dovud alayhissalomga nozil qilingan Zabur kitobini va Dovuddan avval o'tgan Muso payg'ambarga nozil qilingan Tavrot kitoblarini yodlab tushiradilar. 40 kundan keyin Dovudga aytadilarki, ustoz, tashqariga qo'ylarim bor edi, chiqib xabar olaygin deganlarida Dovud alayhissalom aytdilarki, Alloh omonatga xiyonat qilmaydi. Haqiqatan ham 40 kundan keyin chiqib qarsalarki, Allohning qudrati bilan bu kishining qo'ylarini to'rt tomondan yirtqich bo'rilar o'rab, hech qayoqqa ketganini qo'ymasdan boqib yuribdi. Allohning bu qudratiga tan berib, iymonlari yanada mustahkam bo'lib, qaytib g'orning ichiga kirib, Dovud alayhissalomning xizmatini qilib yuraveradilar. Vaqti soati yetib, Dovud alayhissalomdan keyin Sulaymon alayhissalom payg'ambar bo'ladilar. Sulaymon alayhissalomni ham xizmatlariga bo'lganlar. Sulaymondan keyin Alloh navbatma navbat payg'ambarlarni yubora boshlagan. Payg'ambarlik navbati Iso alayhissalomga yetadi. Alloh kishiga 3-chi kitob Injilni nozil qilgan. Injildan ta'lim olib, uni ham yodlab tushiradilar. Bu orada bu kishini oilalari, farzandlari bo'lgan hammasi olamdan o'tib ketgan edi. Shuning uchun Iso payg'ambarga aytdilarki, "Ey Allohning payg'ambari, oilamni, Allohning jamolini sog'indim. Men qachon chin dunyoga ketaman?" deganlarida Iso payg'ambar aytdilarki, "Qachonki minib yurgan otingiz oq tuyaga aylansa, o'sha kuni siz olamdan o'tasiz," dedilar. Haqiqatan ham Iso payg'ambardan keyin yillar o'tib, Alloh eng so'nggi payg'ambarini dunyoga keltirdi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarligi bahisi kelgandan keyin Rasulullohni ham xizmatlariga bo'lgan zot ekanlar bu kishi. Alloh taolo payg'ambarimizga eng so'nggi kitob Qur'oni Karimni nozil qiladi. Qur'ondan ta'lim olib, uni ham yodlab tushiradilar. To'rt payg'ambarga xizmat qilmoqligini Alloh bu kishiga nasib qilgan. Bu Manoqibi Xo'ja Kabul Axbor kitoblarida yozilgan ma'lumotlar. Yana bir boshqa ikkinchi bir ma'lumotda keladiki, Hazrati Kabul Axbor tobiinlardan bo'lganlar. Bu kishi payg'ambarimizni ko'rganlar, payg'ambarimizdan avvalgi payg'ambarlarga nozil bo'lgan 3-4 ta kitob, Tavrot, Zabur, Injilni yoddan bilganliklari uchun bu kishiga o'sha payg'ambarlarni ko'rganlik ajr savobi berilgan degan ma'lumotlar ham yo'q emas. Bu kishi payg'ambarimizdan keyin yashab o'tib, Qur'oni Karimni yoddan bilgan olim bo'lganlar. Haqiqatan ham Tavrot, Injilni olimi bo'lganlar bu kishi. 6-chi asrda yarimi, 7-chi asr boshlarida o'sha O'rta Osiyoga islom dinini kirib kelish yillarida o'sha O'rta Osiyoga, aynan bizning hududlarimizga islom dinini da'vati uchun keladilar. Toshkent, Samarqand, Buxoro, Xorazm xalqlarini islomga da'vat yo'li bilan kirgizib, so'ngra vodiyga o'tadilar. Qo'qon bilan Marg'ilon oralig'ida bu da'vatlar o'z nihoyasiga yetib, endi yurtimizga qaytib ketamiz deb turganlarida minib yurgan otlari oq tuyaga aylanib qoladi. Bu kishiga o'sha bashorat berilgan kun yetib kelgan edi. Xalqqa vasiyat qilganlarki, agar men dunyodan o'tsam, jasadimni shu tuyamga ortasiz, tuyani o'z holiga qo'yasiz, tuya qayerga borib cho'ksa, mana oxirat uyim o'shar bo'ladi, dedilar. O'sha kuni asr namozini o'qib turganlarida 70 ta g'ayridan hujum qilib, bu kishini shahid qilib o'ldirishadi. So'ngra vasiyatlariga muvofiq jasadlarini xalq tuyaga ortgan. Tuya Farg'onadan yo'lga chiqqanicha to'g'ri Buxoro zaminiga, mana shu manzil makonga kelib cho'kadi. Orqalaridan 2 ta xizmatkorlar yetib kelib, Hazrati Xo'ja Kabul Axbor valini mana shu joyga dafn qilishgan. 2 xizmatkorlari ko'rdiki, haqiqatan ham Alloh nazarida bu kishi ulug' inson ekanlar. Ular ham umrini oxirigacha mana shu yerga qolib, sherlarda obod qilib, ular ham shu yerga dafn qilingan. Hazrati Kabul Axbor valini oyoq uchlarida birinchi xizmatkorlar Hazrati Abdulloh dafn qilinganlar. Masjidni orqa tomonida esa ikkinchi xizmatkorlar Hazrati Mahmud dafn qilinganlar. Vaqti zamonida bu maskan juda ham bir obod joy bo'lgan. Mana shu ziyoratgohning pastida bog' bor, bog'ning ichida katta bir karvonsaroy bo'lgan. Mana shu Eron tomonidan, Afg'oniston tomonidan keladigan karvon Buxoroga kirishdan oldin sherga bir kecha tunab, undan keyin shaharga kirgan.
bir yerin xalqi juda ham boy bo'lgan. İnqilobdan keyin bularni mol yilqilarini, qo'y-qo'zichoqlarini olib o'zlarini beran qo'g'on qilishgan. Vatanlaridan badarg'a bo'lgan xalq Qashqadaryoda Muborak tumanida Qarliq degan juda bir katta mahalla bor. Shu yerga borib qo'nim topgan. Tobi yerdan ketguniga qadar ular ota-bobolarini shu qabristonda dafn qilishgan. Hozirgi kunga ham ular endi joylari sher bo'lganligi uchun masofani uzoqligiga qaramasdan yaqinlari olamdan o'tsa, ketib mana shu yerga dafn qilishadi. Shuning uchun bu yerga keladigan ziyoratchilarimizning ko'pchiligi o'sha Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlaridan, qo'shni Tojikiston, mana bu tomon Toshkent, Farg'ona, Andijon, Namanganlardan ham o'shin tarixini bilgan ziyoratchilarimiz doimo kelib Hazrati Xo'ja Qabul Axbor valayni muborak qabrlarini ziyorat qilishadi. Mana bu ziyoratgohni yuqori tomonidagi qabristonni maydoni 70 gektar. Buxorodagi eng katta qabristonlardan biri. Mana yuqorida qal'a bo'lishgan, qal'a bo'lgan ekan. Bu yerda ham juda katta aholi yashagan. Juda ham 11-chi hozirgi vaqtdagi bu yerdan topilgan o'sha arxeologlarimiz kelib, o'sha qazilmalarni qarab olishdi. 10-chi, 9-chi asrlarga tegishli bo'lgan o'sha ishqurollari, buyumlar, o'sha vaqtga tegishli bo'lgan tangalar topildi. Demak, mana shularga biz suyanib, shundan asos qilsak bo'ladiki, bu joy haqiqatan ham qadimiy. Endi bu yerda qadimiy obidalar qolmagan. 87-chi yil eng oxirgi masjid, yerga minor bo'lgan, gumbaz bo'lgan, o'sha sobiq Sovet ittifoqi davrida mana shu qadimiy obidalar buzib tashlangan. Hozir bu yerdagi mavjud binolarimiz mustaqillikdan keyin mustaqillik sharofati bilan mana shu binolar qurilgan. Rahmat qaraqa, menga bitta savollarim bor. Bu insonni nima uchun bunday qabrlar bunday qotdi? Endi bizda O'rta Osiyodagi ko'p kuzatamiz. Bunoqasiga uzun bo'lmasa ham eniga balandligi baland qabrlar bor. Endi shariatimiz bo'yicha o'zi bu mumkin emas. Lekin bu ulug' avliyolar, ulug' insonlarning qabrlari, mana shunaqa maqbaralar qurildi, do'stlariga qabrlari katta qilindi. Birinchi sababi xalqda e'tiborida bo'lsin. Xalq doim berlarni obod qilsin. Ikkinchi sababi o'sha suv toshqinlari, yomg'irlar kelib, suv toshqinlari bo'lgan vaqtda bu azlan qabrlari buzilib yo'qolib ketmasin degan maqsadlar bo'lgan. Endi bu kishining qabrlari haqida ham olimlarimiz o'rtasiga ko'p bahs-munozaralar bo'lib o'tgan edi. Birov u fikrni bildirsa, boshqa olimlarimiz boshqa fikrni bildirishgan. 2004-yil Navoiy tillo zavodi homiylik qilib, Yevropadan 30 dan mutaxassislar kelishgan, qabrlarni rentgen qilishgandi bu kishini. Natijada 9 metrga yaqin bo'lgan inson suyaklari borligini ilmiy asoslar bergan edi va 6 oydan keyin Toshkentdan o'zbek, rus, ingliz tillarida kitob chiqarib, shu xulosasini berishgan. Haqiqatan ham bu kishi o'sha yirik inson bo'lgan ekanlar. Orqalardagi qabrlar kimlarni? Kichkina bir qabr. Mana hozir aytib o'tdik, oyo ochardagi qabr birinchi xizmatkorlari Abdulloh. Masjidni orqa tomonida ikkinchi xizmatkorlari Hazrat Mahmud bo'lgan ismlari o'sha. Bir oldin bir safar kelganda bir inson bilan gaplashgan edik. Shu odam aytdiki, buni ichida uchta o'sha kitob bo'lgan. Uni o'sha arxeologlar ochish davrida shu kitoblar ketib qolgan Ukrainaga degan shu gap haqiqatga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Endi shunaqa ma'lumotlar bor. Bir otaxon bu voqea 87-yil bo'lgan. O'sha Ukrainadan ekspeditsiya kelgan. Atroflarni o'rab olishgan, hech kimni kirganini qo'yishmagan. Biz hazratning qabrlarini tekshiribmiz degan shunaqa va'z qilingan. Haqiqatan ham otaxon kirib qolsalar, o'sha qabrni, o'sha bosh uch qismlaridan pastga kiradigan tuynugi bo'lgan sag'onani o'sha yerdan o'sha 3-tami 4-ta qadimiy juda ham katta teriga yozilgan kitobni bura chiqarayotganligini otaxon ko'rib qolganlar. Keyin otaxonni o'sha soqollardan ushlab, ular yerga urgan, nima uchun kirdiz bu yerga deb otaxonni qo'yib solishgan. Keyin biror joyga registratsiya qilinmagan. Hech qayerga aytilmagan. Biz keyin qiziqib ko'rdikki, qaysi tashkilot qachon tekshirgan deb, o'sha vaqt hech qayerga ro'yxatga olinmaganligi uchun buni tagiga yeta olmadik. Lekin xalq ichida haqiqatan ham shunaqa ma'lumotlar bor. Tushunarli. Endi yana bir o'zim uchun bir qiziq savol. Men ko'p ziyoratgohlarda bo'laman. Mana shu ustunning ustida mana odamni panjasi qo'yiladi va bu nimani anglatadi hozirgi? O'sha paytda nima anglatgan?
Endi asosan biz Buxoro, Samarqand, Xorazmda mana shu ziyoratgohlarda shu tug' deyishadi buni. Tug' deyishadi. Shu narsa kuzatiladi. Aziz insonlarning tepalariga tug' qo'yiladi. Endi bunda har ikkita uchta rivoyatlar bor. Birinchisi Islom bayrog'i deyiladi. Islom bayrog'i deyiladi. Ikkinchisi ki mana shu qo'yiladiki, Islomda 5 ta farz bor. Iymon, namoz, roza, zakot, haj. Mana shu insonlar ko'rsin. 5 ta amalni unutmasin, har doim yodida tursin degan bir ma'noda. Ikkinchisi ikkita tumurloqcha qo'yilganiki, otni yo'li qo'yilgan. O'tmishda o'tgan o'sha Aleksandr Makedonskiydagi zotlar ham ikkita materikni dunyoni yarimidan oshiq joyini egalladi. Soch tolasida bisyor mol dunyo orttirdi, lekin o'shalar ham quli quruq ketdi. Biz ham mana shunday qulimiz quruq ketadi bu dunyodan. Faqat o'zimiz bilan qilgan yaxshi amallarimiz, savob amallarimiz qoladi. Shundan xulosa chiqaringlar degan maqsadga qo'yilgan. Qoriga katta rahmat, vaqt ajratganingiz uchun salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham, Alloh rozi bo'lsin.